insoniyatning tugashi, devning boshlanishi deb ta'riflangan rossiyalik sobiq bokschi Nikolay Valuyev ham Markaziy Osiyo davlatlarini bosib olishni ma'qulladi. Rossiya Davlat Dumasi deputati bo'lmish sobiq sportchi Markaziy Osiyoda ham maxsus harbiy operatsiyalar o'tkazish kerakligini ta'kidlagan Kreml faylasufi Aleksandr Dugin g'oyalarini qo'llab chiqdi. Valuyevga ko'ra 35 yildan beri Rossiya go'yoki sobiq Sovet davlatlariga shirin kulcha berib kelgan. Bu go'yoki samara bermagan. Endi qamchini ishlatish fursati yetgan. Bu bayonot ham jamoatchilikda jiddiy rezonans qildi. Chunki gap suveren davlatlar, xavfsizlik va urush tahdidi haqida ketyapti. Va bu oddiy hissiyot emas, siyosiy signal sifatida qabul qilinmoqda. Valuyevni boks ringida yenggan o'zbekistonlik mashhur bokschi Ruslan Chagayev esa javobni kechiktirmadi. U Valuyevning gaplarini haqorat deb atab, hatto uni jangga chaqirdi. Bunaqa gaplar ikki davlat munosabatlariga putur yetkazadi, dedi Chagayev. Menimcha bu искусственный intellekt bo'lsa kerak. Lekin unaqa bo'lmagan bo'lsa, o'zbek xalqimdan uzr so'rayman. Shu paytda unga tegan ularlar hozir tasavvur qilyapti shekilli. Valuyevni kallasini joyiga qo'yish uchun bitta jang kerak bo'lsa, men tayyorman. Va bu safar do'g'ilasa jangdan keyin u butun O'rta Osiyoni shunaqa yaxshi ko'radi va unaqa bemaza gaplar hech qachon gapirmaydi. Keyingi paytlar Rossiyadagi taniqli insonlar geosiyosatni musht bilan tushuntirishga urinmoqda. Lekin tarix shuni ko'rsatadiki, bu janrda final odatda zo'ravonlar uchun yoqimli bo'lmaydi. Xo'sh, siz bu borada qanday fikrdasiz?